assalomu alaykum aziz ustozlar hurmatli hamkorlar sizlar bilan navbatdagi treninglar seriyasida uchrashib turganimdan bag'oyatda xursandman assalomu alaykum hurmatli qadr baland qaddi baland men uchun haqiqiy bo'lgan bevarvand oilam sizlarni bugun ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman lekin qulmatov o'ynamadingiz xafa bo'ldim mani orzularimdan bittasi edi галочка qo'ymoqchi edim inshoalloh baribir bir kun kostyumingizni yechib o'ynataman xudo xohlasa do'stlar har bir insonni o'zini tarixi bo'ladi aynan bevurvanga kelib qolishimiz sababchisi bizani o'sha mashhur har taqdimotda oyog'ini ko'rsatadigan soliqjon o'g'lim sababchi bo'lgan mahsulot uchun kelganmiz suyak yemirilishi paxtakorda yoshligidan uh, paxtakorga borardi aynan sochiga musobaqaga ketishidan uch kun oldin qo'li sinib va oyog'ida kuchli qaqshash paydo bo'lib osteoparoz vrachlar aniqlashgan uh, lekin uh, biza man aynan vrachlar oilasiga kelin bo'lganim uchun biz besh oy лечения uh, olganmiz travmatologiyada lekin hech qanaqa o'zgarish bo'lmagan qaytaga minus tomonga ketgan va vrachlar beshinchi oyda farzandimga bir yillik gips qo'yishni aytishgan shunda man ikki rakat tahajjud namozini o'qib ollohdan so'raganman shunaqa bir mahsulot bo'lsa endi yani u payt mahsulot emas shunaqa dori bo'lsa bitta narsa bo'lsada mana shundan bolam shifo topsa degan fikrda aytganman alhamdulillah bugun o'g'lim uh, ko'p uh, hamkorlar biladi va o'g'lim ham hamkor inshaalloh yaqin kunlarda kumush kvalifikatsiyasi ochiladi chunki ollohni baytullohiga o'tgan ustozlarimiz ketganida rosa havas qilgan edim va oilam bilan borishni onajonim bilan birga borishni niyat qilgan edim buni albatta sababchisi bevarvon inshaalloh niyatlarimizga yetamiz va shu fursatdan foydalanib kelib qolganman lekin bizda boyagiday quvvatovlar sizlar xol va bu sizni negativingiz endi podpolkovnik harbiy bilasiz juda строгий bo'lgan xuddi man dembil buyo deb vasше bevervan haqida beverli haqida gap bo'lishi mumkin emas oilamizda aytib bering azizlar <laughs> qulmatovni raqsga tushmasligini ham sababi bu по моему kasbiy malakadan kelib chiqsa kerak jiddiy joyda ishlab harbiyda eng yaxshi ko'rgan <laughs> hobbim bu parashutdan sakrash bo'lgan Uh, kuniga biz eng kamida beshtadan sakrardik bu beshtadan degani har sezonda har kuni hisoblasangiz bizni sezon uh, yilda o'n ikki oy bo'ladigan bo'lsa bizda sezon o'n uch oy davom etardi endi hisoblayvering bir kunda qanday sakraysiz qancha sakraysiz va bizda har bir harakatimiz uh, bu hayot bilan bog'liq bo'lgani uchun bizda menda jiddiylik anaqasi shakllangan shuning uchun ham balki beveron korporatsiyasi <laughs> meni bu jihatlarimni ham o'zgartirib balki bir kun raqsga tusharman inshaalloh ammo aytib o'tganidek uyda umuman o'zingiz bilasiz harbiylarda eng kutadigan kunimiz bu yakshanba kuni ammo xonimni kuni bu yakshanba kuni uyda o'tirmasligi meni eng jahlimni chiqaradigan jahlimni qo'zitadigan jihati ham shunda edi shuning uchun bo'pti oxiri aslida kimdir <laughs> aytadiku turmush o'rtog'im qo'ymayapti yo u deydi bu deydiku menga maslahat so'rab kelishadida turmush o'rtog'imni ko'ndirish kerak shunga bir maslahat bering siz ko'ngansizku qachondir deydi men ularga maslahat beraman mendan maslahat so'ramang ko'ndirish bo'yicha ko'ndirish bo'yicha qulmatovadan so'rang xo'jayiningizni manga olib keling men ko'nish bo'yicha o'rgatib beraman

ну no, shu joyda men borib tekshiraman deb borib birga borganman yana yonimga ikkita sherigimni ham olib olganman to'xtang shu yerda o'zim aytay qo'ymayapti ketaman <laughs> deb <laughs> masalan <laughs> hamma <laughs> narsa chekki chekki uylarni qilib bo'lganman lekin komandam bechoralarga manda uyda ruxsat yo'q edi manga umuman komandam telefon qilmasdi chunki erim aytib qo'yganman erim sal jinniroq ha telefon qilmanglar rashqchiroq deb ular bechoralar ustoz sizga gul bersak bo'ladimi deydi man aytdim o'ylab ko'ramiz uni ham deyman chunki studentlar ko'p edi komandamda и bilasizmi o'sha yerda man qulmatovga yuz ming so'mga bilet sotganman u paytda biletni narxi yigirma ming so'm edi men ham boraman degan sizga yo'q bilet degan nimaga hammaga bor bilet manga yo'q desa yuz mingni bering deganmanda olganmanda jo'ralariga ham sotib turkiston san'at saroyida kumush kvalifikatsiyamni taqdirlanayotganda ikki ko'zim qulmatovni qidirgan hayajonlanib o'sha yerda ham mani taqdir nima taqdirladi nima qildi hech narsam faqat ikki ko'zim erimni qidirganman ishqilib man anai gap eshitib qolmaymanmi deb o'ta rashqcha bo'lganlar va o'zlarini bronza qilganman sizlarga bitta zo'r mana shu yerda yangi bronzalarga maslahat berib ketaman agar siz eringizni negativini sindirmoqchi bo'lsangiz uni bronza qiling va uni bronza qilib sahnaga majburlang olib bering manga o'sha значок deganman bormayman uning лохотрон deganda mani mehnatimni kuydirmang o'sha значок olib bering keyin bormasangiz ham mayli deganman lekin o'shanda birinchi jitoni tushgan значокni taqqani kelgan shuning uchun azizlar boya bahodir aka yaxshi bir maslahatlar berib o'tib ketdi aynan sistemadan foydalanishda sizga korporatsiya tadbirlar uyushtirib turibdi eng negativ insonlaringizmi kim bo'lishidan qat'iy nazar baribir tadbirga olib keling 90% fikri o'zgarishiga yordam beradi siz menga ishoning bunga men o'zgardim demak qolganlarga ham ta'siri bo'ladi aniq aniq 100%. endi mana bu yerda yangi kelgan bugun yangi ish boshlagan hamkorlar bor o'zimni komandamda ham boshqa komandada ham sizlarda bitta narsa bo'lishi mumkin do'stlar bu narsa mendan o'tgan Men savdogar bo'lganman o'zimni aytmayman. jizzax oliy harbiy aviatsiya bilim yurtida markaziy osiyoda yagona bo'lgan bilim yurtda men uh, kursantlarga dars berganman milliy istiqlol g'oyasidan mani orzuyim nima bo'lgan bilasizmi orzularimni oyligimdan erishtirolmasligimni bilganim uchun man qo'shimchasiga savdogarchilik qilardim lekin unda ham man orzularimni erishtirish uchun u pul manga kamlik qilgan bilasizmi mani bu biznesga bugun faxr bilan aytaman mani sponsorim mani alayenim mani bu biznesga mani nomimdan qaror qam, qabul qilmasdan to'g'ridan to'g'ri taklif qilgan zumrat akbarovaga o'z minnatdorchiligimni bildiraman ustoz sizni yaxshi ko'raman savdogar bo'lganman Akbar akbarova mani klientim bo'lgan manga u paytda lacetti haydardim manga biznes taklif qilgan zo'r biznes boshladim degan nima biznes srazi so'raysiz savdogarlar ko'p ichimizda nima biznes desam uh, internet magazin degan puli qancha desam to'gri yuz deganda shunday oynamni yopganmanda shuv otib haydab ketgan shu shu zumrad akbarovani ko'rsam qochardim hozir yana o'sha kompaniyasi mayli narsa olmasa ham roziman lekin oradan bilasizmi hech qancha vaqt o'tmadi farzandimni olganimdan keyin hamma qatori birinchi золотой qo'limga onamni va qo'shnimni qizini yozdirganman chunki man toshkentda turganim uchun bu yerda mani hech kim yaqinlarim yo'q va yetti dollarga chiqib qolganman endi tasavvur qiling bir kun mashinamni zapravkasiga ham pulim yo'q nima qilsam ko'chada pul naval daftarga berib tashlaganman uy to'la tovar moshina to'la tovar lekin lafz qilganman ikki oyda so'rayman uch oyda so'rayman yoki bir oyda ungacha nima qilsam ekan deb birdaniga zumrat akbarovani gapi esimga tushib qolgan yetti dollarga chiqdingiz degan endi tasavvur qiling oltiga ko'paytirdim сразу oltinchi oyim edi так qirq ikki dollar сразу telefon qilganman u paytda man endi zumrat akbarova yoki ustozman zumrat telefon qilganmanda ana yetti dollarga chiqib qoldingiz degndingiz o'sha pul nima bo'ldi deganman keling man sizga yechib beraman degan va ana shu bitta narsa bietta ключовой moment o'ttiz besh dollar bo'lgan o'sha hisobimdagi pul o'shani olishga borganimda zumrat akbar va sochiga bugutini qo'yib olib man oqqo'rg'onga ketyapman deb tayyorgarlik ko'ryaptia bilasizmi man bunday deganman to'xtab turing manga a pulni yechib bering deganman Püldü yiçi bir etken paydı dostlar. manga ostonada turib ishdan bo'shadim deganida endi man savdogar emasmanmi besh yuz o'ttizta homiladoridan voz kechgan yaqinda magistraturani tamomlab nimaga voz kechdi ekan deb hisob kitob qilganmanda so'raganman siz shu biznesni qilyapsizmi bir ellik dollarga chiqdingizmi deganimda manga zumrad akbarova kabinetini ochib olti yuz ellik dollarga chiqdim kumushimni yutdim endi man u paytda sayohatni tushunmaganman kumush desa da yaqinda avtobonusim chiqadi de, deganida to'g'risini aytaman de, ikkinchi etajdan qanday tushganimni bilmayman faqat xayolimda de, demak bu biznesni qilsa bo'lar ekan degan fikr bo'lgan kimda de shunday bo'ldi toki siz yetti dollar olmas ekansiz yoki mahsulotni ichib o'ziz natija ko'rmas ekansiz sizda ishonch bo'lmaydi hurmatli hamkorlar shuning uchun har bir hamkoringizni hurmatli liderlar har bir hamkoringizni mahsulot ichkizib uni yetti dollarga bo'lsa ham pulga chiqarishingiz kerak sistemada e, sizga yordam beradigan tomoni e, mana media xodimlari bor administratsiya bor hamma ishni qilib berishadi demak meni ongim sistemada ochilganmi bir nimani so'ramoqchiman kecha bronza e, bronzalar klubida kim qatnashdi kim qatnasha olmadi eshunaqa narsani qo'yib yubordilariz o'tkazib yubordilariz nimaga chunki men oже bero ichiga kirib kelayotgan paytimdan boshlab oha qiziqishlar beriladigan treninglar bilasizlarmi harbiyda man o'sha bronza klubiga borgan paytimda besh kun hech kimga aytmasdan ketib yuborganmiz chorvoqqa tasavvur qilyapsizmi besh kun rahbariyatga aytmasdan ketib yuborganman hech nimani o'ylamaydankeoman и e besh kun ichida bilasizmi men nimalarni oldim shunaqa bilimlar berildiki jeton tushdi deydiku qaytib kela soliboq raport yozganman to'liq full time bevronda ishlash uchun shuning uchun har bir treninglardan bronza klublardan faullar klubidan qolmang agar siz bronza bo'lmagan bo'lsangiz bronza bo'ling bronza bo'lish uchun hozirgina aytib o'tib ketdi buni biz oltin uchlik deymiz tasavvur qiling qanday siz bronza bo'lasiz bitta hamkorni yozdiring unga muhimligi o'ng va chap qanotini muhimligini tushuntirib yetkazib bersangiz to'rt yuz dollar topgan yana sakkiz yuz dollarni topadi to'rt yuz dollar chiqqan joydan sakkiz yuz dollar chiqadi biz nima qilamiz odatda yo'q puli bo'lmasa kerak sakkiz yuzdan boshlaymiz tepadan kelamizda hech bo'lmasa to'rt yuz hech bo'lmasa uch yuz ellik yo'q qat'iy turing bitta narxda bo'ldi qalb nima deyapti shu siz o'sha hamkoringizni yo mehmonigizni natijaga olib chiqishmi oltin uchlikdan shunchaki foydalaning bo'ldi sizga ana muvaffaqiyat bitta prezentatsiyada uchta xarid qanday mazami ertaga hozir sizga balki qiynalar ikki uch oydan keyin sizga rahmat aytadi o'zini yaqinlari o'zini qo'lida bo'lgani uchun o'zini yonida bo'lgani uchun sizga rahmat aytadi endi tasavvur qiling har bir uchlikdan uchtadan ko'paysa siz qanchada bronza bo'lasiz hech qancha o'tmaydi bir oyga bormasdan siz уже bronzasiz oltin uchlik deb yozib qo'ying o'zingizga и diqqat markazini shunga qarating imkoniyatsiz narsani iloji yo'q ollohga tavakkal qilib siz qadamni bosing biz ollohga tavakkal qilishni ham noto'g'ri qilamiz u bir misolda tushuntiraman misol uchun bizni rizqlantiruvchi bizni himoya qiluvchi kim robbim olloh to'g'rimi lekin siz moshinangizni qorong'i joyga eshiklarini ochib oynalarini tushirib qo'yib ketdingiz himoya qiladimi nima talab qilinadi ozgina harakat siz sababini qilishingiz kerak siz maksimum oynalarni ko'taring eshigini yoping i qorong'i joyga tashlab keting a biz qanday tavakkal qilamiz o'zimiz yozilamiz и e bo'ldi ikkita odamni kutamiz ms namozlarda so'raymiz lekin harakat qilmaymiz endi manga so'z navbat juda katta boy inson bo'laman va insonlarni mansiz ovqati suzilmaydigan bo'ladi mansiz to'ylari bo'lmaydi man bilan maslahatlashadi degan fikrni qilganman va bugun hammasi o'tkinchi o'tib ketar ekan ming qo'ylikni ishi bir qo'ylikka tushar ekan do'stlar bu biznes sizga juda qisqa va juda tez natija beradigan biznes bu biznesda siz juda tez orzularingizni amalga oshirasiz faqat buning uchun o'sha ozgina sabr kerak o'rganishingiz kerak yalqovlikni yig'ishtiring sponsorga osilib olmang o'ziz mustaqil lider bo'lishga intiling bilasizmi va qulmatov norozi bo'lgan o'sha negativ bo'lgan va man o'sha uh, paytida isbotlashim uchun hayotda o'zimni kuchli insonligimni isbotlashim uchun bu biznesda karantinda turib oltin komanda lideri bo'lib yigirma uch ming dollarli do'stlar sakkiz ming dollar beradi bilasiz lekin man bir kishi uchun qilmaganman bu biznesni farzandlarimni opalarimni yaqinlarimni onamni yozdirganman va yigirma uch ming dollarli moshina eshikni domni tagiga kelganida qulmatovni shunchaki ko'ziga qarab man uddaladim degan narsani ichimda aytganman man uzr so'rayman dadasi sizdan bugun kibrdamas yo'q prosta endi endi aytib olish kerakku baribir <laughs> <laughs> lekin bilasizmi mana xudo xohlasa inshaalloh agar ustoz ruxsat bersalar hali so'raganim yo'q lekin harakat qilaman dadam bilan ona ikkinchi o'gay onamni ham bevirvandan umraga olib bormoqchiman xudo xohlasa Inshaalloh. noyabr oyida ustoz ruxsat bersa to'lovini qilaman va bilasizmi farzandlarni ichida eng ko'p men bilan faxrlanishini xohlayman dadamni bitta kobalt sovg'a qilmoqchiman xudo xohlasa inshaalloh mana onam kumushni yutdilar oltinga bir qadam <laughs> qoldi do'stlar bilasizmi ko'p pul topish bu baxt emas lekin pulsizlik bu juda katta nima deydi baxtsizlik hisoblanadi ikki yuz so'm pulingiz yetmasa metroga ham tusha olmaysiz lekin manga bevarvan uch yil ichida nimalar berdi juda ko'p sakkizta sayohat yutdim uchtasi umra naqdlab qo'ydim alhamdulillah xo'jayinimni negativ insondan eng kuchli shogirdim bugun alhamdulillah mani pozitivga aylantirdi mana shu biznes orqali qo'shimcha qilmoqchiman hozir malikaxon qulmatov shogirdim dedi hamma kulib yubordi sizlar tushunmadilaring qulmatov va malika oldin pedagog bo'lganlar aviatsiya institutida dars berganlar oku u kishi o'quvchilari bo'lgan kursant bo'lganlar tushundingiz a shu ma'noda aytganlarda ko'p kishi boshqa tomonga o'ylab ketdi unaqa ma'noda emas tushundingiz a bu kishi kursant bo'lgan paytlarida prepodavat qilganlar oliy aviatsiya e, bilim yurtida shuning uchun shogirdim deb aytiar ko'p kishi tushunmadi tadbirlar sistemalar yordam berdi qulmatov bugun boshqa inson chunki u inson bilan men yashaganman sizlar emas sizlar ko'rishlaring mumkin voy qulmatov shunaqa zo'r ustozda malika qulmatova she'r deb o'ylashingiz mumkin do'stlar man quyonchaman sher lekin bu biznesda hozir mana orzularimizni birin ketin amalga oshiryapmiz yo'qdan bor qilishni doim o'rganganman mana shu to'rt yuz dollarimni sarflab bugun bilmadim man hisobini hozir sizga точно aytolmayman lekin juda katta daromad ishladik juda ko'plab yutuqlarga erishdik har safar onam farrosh bo'lib ishlaganlar bizni ma'lum sabablarga ko'ra besh yoshligimizdan ulg'aytirgan qulmatovga o'n marta janjal qilsam ham onamga uy sovg'a qilolmaydi oyligidan shuning uchun ham bevirvanda man mana shu korporatsiyadan inshaalloh noyabr oyigacha qulmatov bilan birgalikda onamga uy sovg'a qilmoqchimiz umradan kelishlari bilan yangi uyga kiradi xudo xohlasa inshalloh sizni ham o'zigizga yarasha har biringizda orzu maqsadlaringiz bor eng demoqchi bo'lganim orzu maqsadlaringizga doimo sodiq qoling qulmatovaga men o'z e, minnatdorchiligim bildiraman agar o'shanda meni njihliklarim qarshiliklarim oldida taslim bo'lganida edi balki biz bugun bu sahnada turmagan bo'lardik siz o'zinizni orzularingizni eng oldiga qo'ying Boshqalarning fikri bilan hech qachon hisoblashmang boshqalarning fikri bilan yashamang nimaga agar siz muvaffaqiyatga chiqib bir yutuqlarga erishadigan bo'lsangiz ha palonchi шустрый degan odam bu qo'lidan keladi buni tanishlari ko'p bu shunaqa toifadagi inson deb sizni maqtashadi agar siz qoqilib yiqiladigan bo'lsangiz o'sha og'izni o'zi aytadi aytuvdim bu tepalikka chiqmaylik deb deydi shuning uchun siz o'zinizni shaxsiy fikringiz shaxsiy orzularingiz bilan qoling hech kim sizni orzularingizni amalga oshirmaydi sizdan boshqa faqatgina siz ularni amalga oshira olasiz meni juda orzularim bor juda katta buni albatta bu butun respublikamizga foydasi tegadigan orzulardan bittasi aynan hisob kitobim bo'yicha bu uch yuz sakson million dollar kerak bo'lyapti ну no, o'shanga harakat qilyapmiz man taslim bo'lganim yo'q buni olib kelgandan keyin nomini ko'rib balki o'zlaringiz ham shu yerda barchab e, keng doirada foydalanishga bo'ladigan orzularimdan bittasi ammo kimdi ota onasi e, hayot bo'lsalar agar biznesni bugun boshlang o'ylanib o'tirmang menga o'xshab ertaga afsuslanib qolasiz men yo'qotdim men ko'p orzularni amalga oshirib berolmadim sabab karantin ketdi ну no, ulgurmadim afsus ming afsus ulgurganim yo'q lekin sizda agar yonigizda bo'lsa bugun boshlang hech kimga qaramang bu to'siqlar aslida yo'q to'siqlar sizni ongizda to'siq umuman yo'q to'siqni siz shakllantirasiz xolos shuning uchun biznesni bugun boshlang to'xtamang hech qachon va biz qulmatov bilan birgalikda do'stlar 3 yillik armiya e'lon qilganmiz biz shunchaki yashash uchun kelmaganmiz biz yaxshi yashash uchun Bevervanda topviy liderlardan biri bitta biz emas komandamiz bilan birga bo'lish uchun va haqiqiy ustoz maqomini olish uchun bugun komandam bilan yo'lga chiqqanmiz xudo xolasa 2024 yil inshaalloh mana shu kunni eslasangiz star clubga kirib o'ng qo'limizdan chap qo'limizdan vitse prezidentlarni chiqarib ularni ham kamida o'n besh ming dollarga inshaalloh chiqarib dunyo kezib qolgan umrimizni dunyoni kezib o'tkazmoqchimiz ikkita o'g'limiz bor xudo xohlasa to'yiga albatta aytaman buni har doim orzularimda aytganman o'g'limni soliqjon hozir o'n to'rt yosh ikki ming o'n beshga qarab ketyapti ikki ming yigirma oltinchi yil dubayda burj xalifada o'g'limni eng qimmat restoranda to'yini qilib beraman samolyot bizni hisobimizdan bo'ladi shunchaki borasizlar xudo xohlasa do'stlar orzularingizni yuqoriga ko'taring plankeizni ko'taring sakkiz ming dollar olsangiz sakkiz ming dollarlik moshina olmang do'stlar bizga o'xshab o'ttiz olti ming dollarlik moshina oling bugun nima uchun xaridimiz o'syapti bir tafakkur qiling ko'plar aytdi ustoz nimada muvaffaqiyatingizni siri nima uchun bronzalarni yog'dusini yaq yog'dirdingiz do'stlar shunchaki video roligimni media uchun alohida rahmat aytaman avto bonusimni media roligini shunchaki odamlarga tashlab xarid o'zi kelyapti do'stlar bilasizmi siz doim bir pog'ona oldinda yuring boriga shukur qiling dilrobo do'stova ustozimiz doim aytardi lekin kamiga rozi bo'lmang inshaalloh bevirvanda do'stlar eng baland cho'qqilarda ko'rishguncha deb qolamiz do'stlar bevirvanda orzular ro'yobga chiqishi shart